Nora Salinas, to'liq ismi Nora Alicia Ortiz Salinas. Aktrisa 1976-yil 7-iyun sanasida Meksikaning Monterrey shahrida oddiy ishchilar oilasida tug'ilgan. U oilasida to'ng'ich farzand bo'lib, Jose Luis ismli ukasi hamda Natalia va Carla ismli ikki singlisi bor. Nora Salinas o'z faoliyatini model sifatida boshlagan. 1994-yildan esa aktrisa sifatida kinolarga kirib kelgan. Faoliyati davomida u 20dan ortiq serial va filmlarda suratga tushgan. Nora Salinasni aktrisa sifatida dunyoga tanitgan roli bu Esmeralda serialidagi Graciella obrazi bo'lgan. O'zbek tomoshabinlarga ham bu aktrisa aynan shu roli bilan tanilgan. Nora Salinas ushbu obrazi orqali nafaqat mashhurlikka erishgan, balki bir necha nufuzli mukofotlarni ham qo'lga kiritgan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida. Nora Salinas 2002-yilda Miguel Barbola ismli insonga turmushga chiqqan. 2004-yilga kelib ular ajrashgan. Aktrisaning bu turmushidan bir o'g'il farzandi bor. Keyinchalik aktrisa Maurizio Becker ismli shaxsga turmushga chiqqan va 2010-yilda qiz farzandli bo'lgan. Bugungi kunda 43 yoshdan oshgan Nora Salinas oilasi bilan Mexiko shahrida istiqomat qiladi. U hozirda ham o'zining aktrisalik faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.